Assalomu alaykum, Abroruz kanalining hurmatli tomoshabinlari, YouTube chorva ishqibozlari. Biz bugun Farg'ona viloyati Bog'dod Mozortolda Ulug'bek akamizning fermasidamiz. E'tiborlaringizga hurmatli tomoshabinlar, buqa ishqibozlariga zot yo'nalishda toza shves buqalar keldi. Qo'ldan kelgancha bularda ma'lumotlarni sizlar uchun ko'rsatib o'tamiz. Videolarimizga like bosib, kanalda mehmonlar obuna bo'lishlik butonchasini bosib qo'yasizlar. Xudo xolasa akalar, narxlari qimmat bo'lmagan holatda chiroyli qilib beriladi. Vodiy va butun O'zbekiston bo'ylab dastavkalari mavjud. Bugun 5-sentabr haftaning payshanba kuni akalar. Bizni ko'rib turgan barcha aka-uka birodarlarimizga omad tilab videorolikni boshlaymiz. Malol kelmasa like tugmachasini bosib qo'yinglar akalar. Xudo xolasa hammani xonadonda chorvasida nasldor mollardan ko'p bo'lursa. Ulug'bek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abrorjon, Bog'dod tinchmi aka, qalaysiz? Tinch, Xudoga shukr. Charchab qolmayapsizmi? Yaxshi oldingizmi? Yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat. Bu tomonga o'tib olaman. Assalomu alaykum. Bizni ko'rib turgan YouTube chorva ishqibozlari, aka-uka, opa-singillar, hojibo, hojonalar, sizlar uchun musofirdagi yaqinlarim, ko'ringlar, hali kurak yorgani yo'q. Buzoq. Aha, buzoqchalar. Buzoqchalar zotga sigirlarga qo'shgani, yemlagani nihoyatda zo'r bo'ladi. Ey, gap yo'q. Tonna tevasi tutib ketadigan. Tonna tevasi ta, xudo xolasi. Bo'ladigan buqalar. Akalar, zotga tavsiya qilaman. Qonlariga garantiya Ulug'bek. Qonlari, yemoq, ichmoq sog'liklari hamma yo'g'i joyida, 100%. Yo'q gap yo'q. Xudo xolasi, bizda biragidan bo'lmaydi. Akalar, sizlardan 100 ming, 200 ming unaqa like nima emas. Yengil 10 mingta like kutaman, xudo xolasi. Malol kelmasa, akalar. Malol kelmasa, bittana shu like ni bosinglar, ko'proq odam ko'rsin. Ko'proq odamga yetib borsin. Gap yo'q. Yaxshilikda ulashgan yaxshilik qilgan bilan barobar deydi. Kimlardir u axtarib yuribdi. To'g'rimi Ulug'bek? Albatta, ko'pchilik axtarib yuribdi. Ko'proq odam like bossa, ko'proq odam ko'radi, maza qiladi. Keyin yana bir nima aytib qo'yaylik, Abrorjon, xudo xolasa asrdan keyinga, kechki asrlarimiz. Kechki asrdan keyinga sigirlarimiz zo'rlari keladi. Ona bola tayyorlari keladi. Eston deydimi, Galishtin deydimi? Gibriddan deydimi, keladi. Har turidan bor, xudo xolasa. Gap yo'q. Abetdan kinga kelishaveradi. Hurmatli akalar, sigir ishqibozlari bo'lsa, abetdan kelaverasizlar. Xudo xolasa, mana buqalarni sizlarga batafsil ma'lumotlarini olishni boshladik. Ulug'bek aka, shunchalik olib kelyapsiz. Sizga rahmat. Ulug'bek aka, akalar, mana shunchalik yetishtirgan fermerlarimizga rahmat. Tan joni sog' bo'lsin. Bittadan duo qilib qo'yinglar. Akalar, duoda ish ko'p ekan. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir dedi. To'ppa to'g'ri. Ulug'bek aka, Abrorjon. Bo'lsin. Qulluq. Tan joningiz sog' bo'lsin. Xudo xolasa Sarentoni yangi stol kelib qo'ydi inshaalloh. Gap yo'q. Ulug'bek aka. Ulug'bek Abrorjon. Nech bosh? Beyda 10 bosh shvet, 1 bosh simental. 10 bosh shvet, bitta simental bor. Bitta simentalga chatish. Simental pakana ekan deb o'ylamanglar akalar. Mana bular o'ta novcha. To'ppa to'g'ri. Bu 1.5 metr bo'lsa, bular 1.70 atrofida. Yo'q. Endi yana kelib ko'rib oladi-da. Voy mashalloh. Mana bu bola. 10 boshmi bular? 10 bosh. Bular hali sigirga qo'shilmagan, boshqa bo'lmagan, hammasi bitta zagonda yurgan buqalar. Voy mashalloh. Mana bu o'zi bitta futbol komanda ekan-da, 11 bosh. Ha, bu Varatabim bu. Varatabim. Jonim bor. Gap yo'q. Hujumchilar lekin zo'r. Nihoyatda. Gap yo'q. Ulug'bek aka. Bular qarang. Chetdan kirib kelganmi yo o'zimizni mana shu yerda tug'ilgan variantlari? Bular ona qornida kelib tug'ilganlari. Ona qornida kelib tug'ilgan variantlari. Ona qornida kelib tug'ilgan variantlari. To'ppa to'g'ri. Ey, gap yo'q. Ulug'bek aka, bularda 10 bosh bo'ladigan bo'lsa, yemoq ichmog'idan xudo xolasa 11 bosh ona nima bilan? Simental bilan. Simental bilan. Aha, yemoq ichmog'iga sog'ligiga garantiya xudo xolasa. Bu qolar lekin zver holatda turibdi akalar. Olib borasizlar, zotga foydalanaverasizlar xudo xolasa. Xo'p. Bular hali Abrorjon nima deydi, yosh bola, hali rodi so'kmagan, so'kishni ham bilmaganlardan. Yo'q. Nechi oylikdan nechi oylikgacha Ulug'bek aka? Eng oldi, endi kurak chiqarishni boshladi. Oldi. Ha, qolgani og'i 1.5 yosh. 1.5 yosh atrofida. Lekin akalar, bruellikni tevasida 1.60gacha bo'lgan katta buqalar ekan lekin. 1.60, 1.60, 1.65 atrofida. Ey, gap yo'q, gap yo'q. Mana qarang, nihoyatda. 1.5 yashardan 2 yashargacha bo'lgan buqalar ekan-da, xudo xolasa, Ulug'bek aka. Atak zotga foydalansa bo'ladi. Bo'ladi, xudo xolasa, zo'r bo'ladi. Nima deysiz bularda aka, kilolari qanaqa? Kilolari eng kichkinasi. Eng kichkinasi, eng past 600 kilodan og'i 750 kilogacha. Eng minimum 600 kilo. Kichkinalari. Agar qo'yoq suyuqqa hisoblaydigan bo'lsak, shu 670 kilolardan o'tirsa kerak. Suyuq, quyuq suyuqiga. Quyuq suyuqiga kamida. Ey, gap yo'q.
Mabodo akalar bir joyda olib zotga mana ularga qarang o'tib bo'lak narsa. Bir joyda olib bordoqiga boqaman degan akalarimizga ham yo donalab zotga olaman degan akalarimizga ham atak tushadi. Tushadi, beda. Bola Abrorjon 26 milliondan 30 milliongacha. 30 milliongacha. Ha. Endi qarang, hozir jo'dari mol semizini 45 ming tortilyapti. 45-47 ziyorat. Ha. 600 kilo chiqqanda ham 27 million pul bo'ladimi? Masalan, 700 kilo chiqsa 31,5 million pul bo'ladi, to'g'rimi? Bu Abrorjon 26 milliondan 30 milliongacha hammasini bir joyga olganga 27 million 500 ming so'mdan to Samarqandgacha dastavkasini qilib beramiz. 27,5 dan. 27,5 dan hammasini bir joyga olganga dastavkasini qilib beramiz. Qilib berasiz. Beramiz xolos. Donalab olishga kelar 26,5 million so'mdan 30 milliongacha? 30 milliongacha. 30 milliongacha. Aytilib turgan bahosi, to'g'rimi? Aha, 30 milliongacha. Kam ketdigini qilib berasizmi lo'menka? Eng pasi 26 milliondan berib yuboraman, Abrorjon. 26 dan berib yuborasiz eng kichkinasini. Aha. Lekin akalar, yuqorida holatlari zo'r. Shvetni o'z ishbozlari biladi. Misol uchun kengligini qarang. Narxlar ja oldi qochdi bas. Ulug'bek aka. Labbi. Mabodo ishqovozlar bo'lsa, kelishib qolsa taroziga ham o'ynaymizmi? Yo'q, endi bularni oyoqlashni tirs bo'shatamiz. Yana mollar ham yetib kelyapti, Abrorjon. Joy bo'shatishim kerak, ish qilish kerak. Bo'ldi, gap yo'q. Endi akalar, men so'rab qo'ydim, misol uchun kesalarni o'zlaringiz ko'rib olaverasizlar. Mollarni lekin 700 kilolari bor. Men bu qadar 600 kiloni ancha ustida da, mana shu buqalar. Bozorda yuramiz, buqalar kichkina narsa emas. Bir joyda 27,5 dan berib yuborasiz. Berib yuboraman, Samarqandgacha dastavkasini qilib beraman. 11 boshni bir joyga olganga. Simentalchi. O'sha simentalchida ketadi. 11 boshni bir joyga olganga 27 million 500 ming so'mdan beraman. Berasiz. Beraman, Abrorjon. Hech gap yo'q. Ey, ukajonim, esdan chiqmasin. U uchoqda bitta osh har doim naq. Naq. Hurmatli akalar, ko'ringlar, buqalarimizni bir joyda Samarqandgacha dastavkalari qilib berilaveradi. Behijolat. Kelib agar zotga olaman bir dona deganga ham sotasiz. Sotaman, sotaman. Tekshirib olaveradi. Behijolat, toza garantiyali mollar. Bitta o'g'inga ham sotaman, 10 ta o'g'inga ham sotaman. Ey, barakasi bersin. Buni har kim ham hammasini bir joyga og'irvermaydi. Ha, to'g'ri aytasiz. Uzunligiga lekin 5 ketib qo'ydim. Cherastir uzun buqalar ekan. Bular hali yana ham vez qo'shaveradi, to'g'rimi? Kiloni. E, hali xudo xolosa. 1.5 tonna bo'ladi kam bo'lsa. Bo'ylari yetib ketdi lekin. Xullas akalar, kechki dasturlarimizda Eston, Galishdan Rossiyskiy sigir ishqovozlariga yana mollar kelar ekan. Bemalol behijolat kelaverasizlar. Ulug'bek akamizni arzimagan qilgan mehnatiga, bizni qilib turgan mehnatimizga malol kelmasa laykni bosib. Havas qilganlar, yoqqan bo'lsa, buqalar narxi yoqqan bo'lsa, havas qilganlar bo'lsa akalar, bittadan laykni bosinglar malol kelmasa. Malol kelmasa laykni bosib qo'yinglar. Hammani xonadonda mana shunaqa buqalarda nasibsizgina bo'lsin. Kelaverasizlar akalar. O'tkizgan vaqtlarga rozi bo'linglar. Sog' bo'lasizlar mana. Xudo xolasa javob narxlari oldi qochdi biz. Zotga ham bemalol foydalansa bo'lar bulardan inshaalloh. Mana Abrorjon. Mashallah, mashallah. Bu qolar qarang, hali yosh, boqiydigan bu jonivorlar. Ha, bular hali juda katta narsalar bo'lib ketadi inshaalloh. Mashallah, mashallah. Mana turishi qarang. Mana bu qolar. Ay, jonivorlarni turishi. Ulug'bek aka donalab olaman desa ham murosa qilinaveradi asakalari. Albatta, donalab olaman desa kelishamiz, Abrorjon. Kelishaveradi, gap yo'q. Sog' bo'lasizlar, kelishaversin aka. Kelishaversin, tan joni sog' bo'lsin. Kelgan odam xudo xolasa molsiz qaytmaydi. Sigir olaman deydimi, bo'g'oz olaman deydimi, buqa olaman deydimi, hammasidan sarti bor. Xudo xolasa kelsin, olsin, baraka topsin. Endi bittalab olaman degan odam ham menga ko'rsatib qo'ysam bo'laman. Bo'ladi, bo'ladi. Bitta-bitta ko'rsating. Mana, eng saralaridan bittasi, yiragidan. Hurmatli akalar. Mana buqalarni qarang. Bular sportivniy bo'ladi-da, qorin ham yo'q akalar. Zotda ham chaqqan narsalar. Ha, turishlarga bahoni berib qo'yaman. Uzunligini qarang bularni. Barakasi. Sementalab
Yomon bazakani bularda ham sementdan ish bo'lmay qolyapti. Limuzinga o'sha yotib olganini qarangmi? Uzun ekan bu yerlar. Eta uzun. Barakasi bo'lsa. Qo'y.